Hazrati Boyazid Bastami rahmatullohi alayhi 30 marta piyoda hajga borganlar. 30 yil borganlar hajga. Shu yoqqa o'tada bitta bir marta piyoda hajga borib kelgan odam yo'q. 30 marta hajga borib kelganlardan keyin shayton ko'ngillariga keltirgan ekan. Boyazid, qaraya, 30 marta hajga borib kelsan, piyoda boribsan. Sizga borib kelsan, piyoda boribsan. Sendan zo'r odam bo'lmasa kerak. Deganda shu o'zlariga kelib, afsus, 30 yillik haj ketdi degan ekanlar-da, yig'lagan ekanlar. Shu ko'ngildan kelgan narsaga 30 yillik hajdan ayrilib qoldim deb yig'lab oldilar turgan odamlardan men 30 marta hajga borganman. Shu 30 marta boradigan hajni sotib oladigan odam bormi deb so'rabdilar. Abittasi yugurib kelib, "Taqdir, hajga ham sotsa bo'ladimi?" "Ha, sotsa bo'ladi. Nima bor sening? Sotaman." Meni hech narsam yo'q. Oldinda 3 ta nondan boshqa hech narsa. Ber, o'sha 3 ta nonga bo'lsa ham sotaman men dedilar. 3 ta nonni olib 30 yillik hajda hammasini senga berdim, qiyomatda borib mendan so'raverasan dedilar. Oldilariga bir it dumini qimillatib kelsam, nonni sindirib hammasini itga yegizdirib olib, nafsim, iflos. Hajam ketdi, non ham ketdi dedilar. Nima qoldi? Xudoning rahmatidan boshqa hech narsa qolmadi. Agar Xudo rahmatiga olmasa bizni, hammamiz holimiz xarob.